Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. O'zbekiston telekanalida Agri innovatsiya talk show'si. Bugungi dasturimiz bugun dalani ishlaridan bo'shab, bir dam nafasini rostlab, hordiq olib turgan paxtakorlarimizni yoz davomida yoki yil davomida qilingan ishlarini natijasini bugun ularni ishtirokida, ya'ni fermerlarimiz, klasterlarimiz hamda sohani yetuk olimlari ishtirokida tahlil qilamiz, tadqiq qilamiz, fikr aytamiz, mulohaza yuritamiz va ayni paytda siz aziz tomoshabinlarni ham telefon qo'ng'iroqlaringizga hozir javob bera olmasak ham ko'rsatuv so'ngida albatta javob beramiz. Fikrlaringiz bilan bizni o'rtoqlashing va biz ularni albatta qabul qilamiz. Surat aka, tomoshabinlarimizni aksariyatini xabari bor. Masalan, fermerlarimiz, klasterlarimizni shu yilning yozida prezidentimizni alohida qarori qabul qilindiki, shu mamlakatimizda yetishtiriladigan paxta hosilini nafaqat ko'paytirish, balki unga ilmni, bilimni, innovatsion texnologiyalarni olib kirib, sifatli va xaridorgir mahsulotlarni, ya'ni paxta tolasidan boshlab toki tayyor mahsulotgacha bo'lgan jarayonda qanaqa ilm kerak, qanaqa innovatsiya kerak degan masalalar hammasi bandma-band tegishli vazirliklarga bo'lib berilgan va innovatsion rivojlanish vazirligi bu masalada mutasaddi hisoblanadi, to'g'rimi? Shu ma'noda agar bu yilni qisqagina tahlil qiladigan bo'lsak, bu yil qanaqa yakunlandi? Avvalo bir og'iz bu haqda va qanaqa xulosalarga kelinayapti va nimalar qilishimiz kerakligini jarayon aytayapti. Marhamat. Assalomu alaykum. Endi Abdulbek xabaringiz bor. Mana shu prezidentimizni qarorlari qabul qilingandan keyin biz paxtachilik kengashi man olim va mutaxassislarni jalb qilgan holda ana shu tanlab olingan 13 ta tumanda bevosita joyiga chiqqan holda o'rganishlar tashkil qilib 15 ta tumanda 13 ta tumanda tegishli ilmiy asoslangan taklif tavsiyalarni berildi. Bu borada mana o'tgan 5 oylik davrda agar sarhisob qiladigan bo'lsak, eng asosiy natijalarimiz bu o'sha urug'chilik tizimini yaxshilash, optimallashtirish, sug'orish, o'g'itlashdan tortib va hozirgi kunda biz ana shu paxtachilik kengashi tomonidan 13 ta tumanda kelgusi 23 yilda ekiladigan 125 ming gektar maydonga paxta navlarini har bir hududda tuproq iqlim sharoitlarini inobatga olgan holda ana shu hududlarga mos paxta navlarini joylashtirish bo'yicha alohida nav joylashtirish rejasi ishlab chiqildi. Bunda asosiy e'tibor berish kerak bo'lgan bitta jihat, biz mana shu yangi yondashuvni, ilmiy asoslangan yondashuvni bevosita paxta to'qimachilik klasterlarimiz va fermerlarimiz bilan birgalikda ishlab chiqdik va viloyat hokimliklari bilan kelishilgan holda hozir reja har bir bizni paxta to'qimachilik klasterlarimizga yetkazildi. Bunda demak har bitta tumanda 2 ta 3 tadan asosiy navda joylashtirish, bunda o'sha tuproq iqlim sharoitlari inobatga olindi, ya'ni kontrma-kontr biz ishladik. Va bu yildan yangi mexanizm sifatida 10 ta navni 1000 gektargacha bo'lgan har biri 100 gektargacha bo'lgan maydonda yangi va istiqbolli navlarni sinash uchun joylashtirildiki, kelgusida ana shu navlardan har bitta tuman uchun o'zini mos navi tanlab olinib, o'sha navi kengaytiriladi. Va bu bo'yicha biz avvalgi ko'rsatuvlarimizda muhokamalar bo'lgan. Endi bu yilgi hozirgi bizni dehqonchilikda mavsumi bu kuzgi shudgorlash ishlari, o'g'itlash va sug'orish, sho'rig'ish bilan bog'liq bo'lgani uchun men bir ikkita raqamlar keltirsam-da, bugun ko'rsatuvlarimizda klasterlarimiz, fermerlarimiz ishtirok etyapti. Bevosita ularni eshitsak yaxshiroq bo'ladi. Shuning uchun mana hozir 125 ming gektarga biz kelgusi yilda paxtani ana shu 13 tumanda ekadigan bo'lsak, hozirgi kunga qadar 50% maydonlarda shudgor ishlari amalga oshirilgan. Bu 62589 gektarda shudgor ishlari amalga oshirilgan va shuncha qismda endi hozir jarayon ketyapti. Bu siz aytayotganingiz 125 ming gektar haqida ketyapti. Shunaqa. To'g'rimi? Shuni 50-60% bo'ldi deyapti. Bo'ldi. Lekin e'tibor beradigan bitta jihatimiz bor. Bizda agrotexnologlar, olim va mutaxassislarimiz bo'yicha asoslangan ilmiy yondashuvlar bor. Ya'ni
kuzgi shudgorlashlarda o'sha NPK nisbatiga mos tarzda fosfor va kaliyli o'g'itlarni o'sha 70-50% nisbatida berishlik bo'yicha ilmiy yondashuvlar bor. Lekin hozir men muhokamaga bitta narsani tashlamoqchiman, tahlillar raqamni aytib o'tmoqchiman sizga. Hozir kungacha bizi paxta to'qimachilik klasslarimiz ana shu 13 ta tuman bo'yicha raqam keltiradigan bo'lsak, ammofosi, ya'ni fosfor o'g'itlarini 1%gina jamg'arilgan. Ya'ni 2314 tonna jamg'arilgan. Kungacha. Va kaliyli o'g'itlar, kaliy xloridda 20%, ya'ni 1985 tonna kaliyli o'g'itlar jamg'arilgan. Bu yog'iga endi agar biz kelgusi yilda o'sha yuqori hosildorlik reja qilgan ekanmiz, demak bu o'g'itlashni ham e'tibor berishimiz kerak. Alohida yondashuv talab qiladigan jihat, men hozir muhokamaga shuni tashlamoqchi bo'lgan niyatim shu, bizdagi tahlillar shunday iborat. Endi yaxshi. Endi yana muhokama qilsak bo'ladi. Yaxshi. Bo'lmasa sizning gapingizni hali yana eshitamiz, davom ettiramiz. Ayni lahzalardan muhtaram tomoshabinlar, O'zbekiston telekanalida reklamalar vaqti. Siz O'zbekiston telekanalida Agroinnovatsiya talk show'sini tomosha qilyapsiz. Demak, bugungi dasturimizni mavzusini aytib o'tdik. Endigina dasturimizni tomosha qilayotganlar, yanada e'tibor bilan, diqqat bilan tinglang, tomosha qiling. Bu sizning ko'nglingizdagi gaplar bo'ladi bugun. Demak, mana Shuhrat aka, siz bir qator masalalarni aytib o'tdingiz. Demak, mana shu qarorni ijrosini ta'minlash uchun 13 ta tuman misolida 125 ming gektar maydon ajratib olingan. Demak, mana shu yo'nalishda ilmni ham, innovatsiyani ham agar 125 ming gektar misolida sinovdan o'tkizsak, xolis, ochiq, xo'ja ko'rsinga emas, sidqi dildan agar shuni tahlil qilib o'rganadigan bo'lsak, bu bizni paxtachilik yo'nalishidagi ham ilmiy, ham innovatsion, ham bir necha yillik tajribalarni qo'shgan holda tahlil qilib olib chiqsak, natijasi ma'lum bo'ladi, qoladi. Olimlarimiz ham tahlil qilayotgan bo'lsa kerak. Siz bitta narsani hali aytib ketdingiz, bor yo'g'i mana shu 125 ming gektar maydon uchun 1% nima yig'ilgan dedingiz? Ammofos o'g'iti jamg'arilgan. Ammofos o'g'iti. Endi shu 125 ming gektar maydonga aslida qancha o'g'it kerak bo'ladi? Toki paxta ochilib, hosili ko'zga ko'ringuncha bo'lgan jarayon uchun. Agar o'sha 70%ini kuzda rejalashtirish ilmiy asoslangan bo'lsa, bu gektarga 144 kg va sof holda gektarga 58 kg fosforli o'g'itli solishimiz kerak bo'ladi. Bu degani, ana shu 125 ming gektarga 246 ming tonna o'sha ammofos o'g'iti hozir kuzgi mavsumimizda va 30%ini bahorgi mavsumda vegetatsiya davrida solish ilmiy asoslangan taklifda berilgan va hozirgi kunda bitta narsa ochiq aytishimiz kerak, ko'plab tumanlarda ba'zilarda 200-300 tonna jamg'arilgan, lekin ayrim tumanlarda umuman jamg'arilmagan va ayrim tumanlarda kuzgi shudgor ishlarida mana shu mineral kerakli miqdorda mineral o'g'itni solish tajribasi ham yo'q. Ya'ni shu rejalashtirilmagan ham hozirda. Keling. Bitta hali reklamalar vaqtida bir narsani kelishib oldik. Ochiqcha aytaylik deb. Ba'zi tumanlar deganimizda, misol uchun falon tuman deb otini aylamiz. Mana meni qo'limda ma'lumotlar bor. 50qala tumanida, Ulug'nor tumanida, Sharof Rashidov tumanida, Qarshi tumanida va Narpaytam tumanida ozgina jamg'arilgan va Qo'shko'pir tumanida. Bu jamg'arilganlarda aytayapsiz. Ozgina-ozginada. Jamg'arilmagan. Yo'q demak, hali qilinmagan. Mana muhtaram do'stlar, eshitayapsiz. Bu sohaga aynan shu qarorni ijrosiga mutasaddi bo'lgan vazirlikni mas'ul vakillaridan eshitayapmiz. Endi bu ijrosini masalan ta'minlash kerak bo'lsa, hozir dekabrni birinchi kunida, qishni birinchi qirovli kunida gaplashyapmiz. Havo sovudi, qish keldi. Qachon berilish kerak edi? Hammaga savol. Shudgordan oldin berishimiz kerakmi? Shudgor paytida berishimiz kerakmi? O'sha mineral o'g'itlarni yoki ekishdan oldin tayyorlab berishimiz kerakmi? Kim javob beradi? Hammani qo'lida mikrofon, marhamat. Mikrofonni oling opa. Mikrofonni oling. O'zingizni tanishtirib yuboring opa. Men Narpay tumanidagi mehnat rohat fermer xo'jaligining raisiman. Xo'p. Haydarova Zaynab opaman. Yaxshi. Fikringiz savolimizga. 38 yildan beri paxta ekaman. Xo'p. Juda ko'p yillardan beri hatto har yili desa ham bo'ladi, meni yerimni banendit ballari yaxshi uchun menga urug'chilik qo'ygan.
Urukçilik. Şu urukçilikte çok birler işlegen ben. Hop. Ben şu fosforlu uğutta asasen oz gün kelimine fosforda hazır şüdgardan onu veririz gerek. Şüdgardan aldın. He, aldın veririz gerek. Hop. Kiyin, eğer uşağını normalsen verilmegen bulsak, ikişmeden böyle veririz gerek. Eğer hazır cemgarılmagen bulsa, en keçi ekiş peytede. En keçi ekiş bine biriş gerek. Eğer, ondan kiyin. Şaşmayın hazır. Ekişten aldın yani hazır birsek, ekiş keçe, yerini bal baniteti, ya ki dem alışı, uzuge gerekli azıqanı alışıge, delik 3 ay tahminen vaxt utsa, kanaka yerde özgeriş buladı. Mesela hazır birsek, 100% fosfor uzunu tasarını yerge kursatıp, yerde köpürtürüp, yumuşaklık derecesini aşırıp, 100% erişiladı uzdaki terkibini. Eğer ikiş vakitte birsek, o 50% ya 60% biriş mümkün. Eğer vegetasiya doğruda birsek, ondan hem kemrağını oladı. Yakşı, şimdi ikinci soruya cevap verin. Siz 38 yıldan beri işle yapman diyebsiniz. Kaysi yıllarda 38 yıl devamında tecrübe kılıp körgeninizde bitti anık toxtamga keldiniz. Neçi yıldan keyin? Bana şu yerde şu dugarlaş aldıdan oğut beriş kereydi gen kararge kaçan kegensiz? Şunu urgenyanın ayta yapma. Ha elbette. Onu min 84. yıldan beri paktayken ben 3 yıldan keyin min Kışlak Hocali İnstitüge uxşge kirdim de o şiirden bilip kiyin, ben şu makaldım da. Yaxşı, özünüzde tecrübeniz tüfeyle bile aldınız. Hazır kança mineral uğutuyuz bar? Mesela uğut bar vakti, şüdgirden aldım bir gün vaktim, zor netice ogen ben. Apa şaşmayın. Hazır, şu keçe kunduzda, yerge bir mahçı bölüyotken mineral uğut sizde kança tonda bar? Yok. Sebep? Sebep, yine hazır yakın yıllarda, ben şu uğutlar tartalıp kalı yaptım, zorga yekşi vakti bir yapız. İkişi vakti beri yapsın. Şimdi bana hazır bugünkü tedbirde katnaşıştan, yığılıştan asası maksat 125 hektar maydanda tecrübe sıfatıdır. Hamma ilimini tertip kaydasıya karab, gözüge azıqlantırıp karaydıgan bulsak hasıldarlık aşağı dediğin hazır ihtimal tahminlerimiz, alımlarımızda tahlili de bor. İlmi cihetten. Şimdi bana hazır siz hala işlersem yok deyip durup siz. Dekabrda birincisi bugün. Hali ko'rsatuvdan so'ng erta indin deylik uyga borib shug'ullansangiz qanchada topa olasiz o mineral o'g'itni? O'zi tagi bormi, yo'qmi? Endi uni hozir iloji boricha klasterlar 200 kilo, 300 kiloga yetkazyapti. Lekin men o'zim yerimni holatiga qarab, uni mana banedit ballariga qarab qayerdandir imkoniyat topib o'sha kilogrammni yetkazaman men. Shuni harakatini qilmoqchisiz. Ha. Qaysi klaster bilan hamkorlik qilasiz? Men Kamol bilan. Bu dasturimizda qatnashyaptimi? Qaysi birlari? Sizmi? O'tiring opa. Marhamat. Kamol aka. Mana opani gaplarini eshitdik-a. Samarqand viloyatida qancha fermer bilan ishlayapsiz umuman? Qancha soni? Assalomu alaykum. Benim ismim Jasurbek. Jasurbek. Samarqand viloyati Narpay tumani Marakan sifat klasterida agronom vazifasida ishlayman. Hozirgi kunda o'sha Narpay tumanidagi klaster 240 ta fermer bilan ishlayapti, shartnoma qilgan, ishlayapti. 240 ta fermerga o'sha yetishtirgan paxtasini qabul qiladi va o'sha zarur bo'lgan xomashyo, o'g'it, yoqilg'i va yoqilg'i moylash materiallarini yetkazib beradi. Endi bizga mana hozir qo'ng'iroq qilib turishdi. Afsuski, javob bera olmaymiz. Dasturimiz so'ngida gaplashamiz. Endi bitta savolimizga siz javob berib keting. Mana hozir opa Narpayda fermer ekan, 38 yildan buyon tajribali. Mineral o'g'it yo'q deb turibdi hozir. Ayni paytda mana shu mineral o'g'itni klaster yetkazib beradimi? Shartnoma asosida kelishgan bo'yicha yoki bu masala fermerning o'zining zimmasidami? Juda to'g'ri o'rinli savol. Mana yaqinda Narpay tumanida mana shu paxtachilik kengashining olimlari tomonidan shuhrat aka o'zi qatnashdi.
paxtachilik kengashini barcha professor o'qituvchilari, olimlari, mana shu navn mualliflari shu yerda topamizda ham ishtirok etdi. Katta seminar bo'ldi. O'sha yerda topshiriq berildi hammaga. Mana 1 gektar ham shu bu yil o'sha o'tkazilgan shudgorlash ishlari to'xtatilib, faqatgina o'sha fosforli o'g'itlar tuproqqa qo'llanilgandan keyin shudgorni o'tkazish to'g'risida kelishib olindi. Bugungi kun endi fosforni berish kerak yerga qancha muddat vaqt kerak? Bugungi kunda, hozirgi kunda, ayni paytda o'sha seminar o'tkazilgan sanada 20 tonna jamg'arilgan edi. Hozir yana 30 tonna keldi, 50 tonna jamg'arilgan. Bu birjaga klaster o'sha tomonidan qo'yilgan. Yaqin 10 kun ichida 40% atrofida maydonga yetadigan darajada fosforli o'g'it jamg'arish rejalashtirilgan. Tuman bo'yicha. Tumanga yetarli miqdorda, demak, mineral o'g'it shudgor qilinmagan 7189 gektar maydon bor. Agar bu degani eng katta shudgor qilinmagan maydon, agar shuni hozir aytganingizda tashkil qilsanglar, kelgusi yilda kamida 10%lik qo'shimcha hosildorlik sentenerda oshishi mumkin. Shunday, mana endi shu so'z to'g'ri kelganda shuni yana bir narsani aytib o'tayin. Ko'p joyda aytayapmiz, ilmiy yondashish kerak, ilmiy yondashish kerak deb. Mana shu fosforli o'g'itlarga albatta katta ahamiyat qaratish kerak deb o'ylayman. Bu yerda uzoq yillardan buyon paxta yetishtirib kelayotgan agronomlar, fermerlar qolaversa, mana olimlar o'tiribdi. Fosforli o'g'itlarni asosiy qismini 70%ini shudgor ostiga qo'llash barcha adabiyotlarda tavsiya qilingan. Ishlab chiqarishda ham bu narsa juda ko'p joylarda isbotlangan, aytilgan. Sabab fosforli o'g'it tuproqqa qo'llanilgandan keyin tuproqda bu suvda erimaydi. Tuproqda suvda erimagandan keyin harakatlanmaydi. G'o'zi ekilgandan keyin uni ildizi o'sha may oyini oxiri iyun oyidan boshlab bu nam izlab pastki qatlamlarga boradi. Biz shudgordan oldin qo'llaganimizda shudgor ostiga o'sha fosforli o'g'it tashlangan joyga ildiz o'zi borib, ildiz borib o'zlashtirish kerakda. Yaxshi. Yaxshi. Endi bitta boshqa masalaga yondashib ko'ramiz. Boshqa tomondan yondashib ko'ramiz. Demak, Narpay tumani uchun qancha tonna mineral o'g'it kerak bo'ladi? Hozir shu kecha kunduzda jami hisob-kitob qilinganmi? Jami Narpay tumani bo'yicha 10800 gektar maydonga 2023 yilda paxta ekish rejalashtirilgan. O'sha maydonlarni hozirgi kunda fosforli o'g'itlar yetishdi, fosforli o'g'itlar bilan ta'minlanish darajasi 40%ga yetdi. Yetdi. Yetyapti. Qolgan 60% qismi bu harakat qilinmoqda, jamg'ariladi. Endi o'rni kelganda shu qadar katta narsani ochiq aytib ketaylik. Bugungi dasturimizda kimyo sanoati tizimining vakillari yo'qmi? Yo'q. Yo'q. Demak, mamlakatimizda paxtachilik uchun kerak bo'ladigan kerakli mineral o'g'itlarni yetkazib berish uchun bizning mamlakatimizda yetarli miqdorda korxonalar mavjud. Ularni ishlab chiqarayotgan mahsulotini sifati haqida siz nima deysiz? Assalomu alaykum. Xolis aytaveraman. Xo'p, ammo fosforli o'g'itni to'g'risida hozir gap ketadigan bo'lsa, o'zimiz tajribadan kelib chiqib, O'zbekiston Respublikasida meni bilishimcha ishlab chiqarilgan amfos o'zining talabiga yetmaydi. Biz o'tgan yil ehtiyoj qoplamaydi. Xo'p. Endi biz o'tgan shuni hisobida o'zimizdan import qilganmiz, Qozog'istondan ham olib kelib berganmiz, fermerlarimiz. Shundan nima qilingan? Qancha fermeringiz bor? 191 ta fermerim bor. 191 ta fermerga umumiy maydon qancha? 7000 o'tgan yil 8000 gektar edi. Bu yil 7650 gektarga dehqonchilik qilamiz. Hozir shu yerda ishlayapmiz. Bitta narsa hozir bizda qiziq narsa bor. Hozir yangi innovatsiya bo'yicha ko'p yillab 25 yil 30 yillab fermerchilik qilganlar ham bizda Beshariq tumanimizda 99% maydon sho'r yuviladi, 2 marta 3 martadan. 99%. Ha. Shuni hisobiga bular fermer xo'jaligimiz dehqonchilik qiladiganlar buni sosa yuvilib ketadi deb kelgan ekanda. Mana yaqinda bizga Shuhrat aka boshchiligida olimlar borib tushuntirib berdilar, berzopamlar. Solish kerak ekan. Shuni ham endi bildik biz. Endi mana endi solamiz deb mana hozir Ayrat aka ham o'tiribdilar. Hozir o'sha bizda ham 50% maydonda hayda bo'lgan edik-da. Uni yashirish kerak yo'q. Hayda bo'lindi, dorisiz. Dorisiz qolgan, solimlar. Xalq tilida dori deymiz-da. Shu o'g'itsiz, mineral o'g'itsiz hayda bo'lingan. Bizda hozir reja bor edi. Misol
300 kilodan gektarga amfos i 100 kilodan kaliyni sop ekish o'tganlar shuna ekilgan. Mana shu kaliy yoki fosforni olib kelish uchun yil boshidan harakat qilinadimi yoki bo'lmasa paxta hosili yig'ib bo'linib bir nafas rostlagandan keyin birdan eski tushib qoladimi? Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Albatta hozir 1-yanvargacha fermer xo'jaliklarini beriladigan yakuniy summalar beriladi. I yangi yilga o'tib turib yana ta'mibda narsa bor. Masalan, 2022 yilda bergan o'g'itingizda qopida 2021 yil tursa ham yangi o'g'it berdi degan gap ham bo'ladi-da bizda. Shuni hisobi ham ketardi. Agar endi hozir endi biz bildikki, hozirgi kunga fosforli o'g'it zararlagan jamg'aryapmiz hozir. Yaxshi. Sizning mutaxassisligingiz nima? Men sanoatchiman. Sanoatchi. Tushunarli. Yurdo opa, o'sha hozir uchrashgan paytingizda olimlar dehqonlarimizga, fermerlarimizga asosan qisqa donda qilib nimani aytdingiz va ularning fikri qanday? Asosan shu gap bo'yaptiki, qachon shu fosforni kaliy solish. Asosan meni ko'p fermerlar shudgorga sol bo'lmaydi. Shudgordan yoki men ekishmadan solaman. Yo'q, biz 3 marta sho'r yuvamiz. Mana o'zlari ochiq aytdilar, sho'r yuvamiz, shuning uchun solmaymiz. Bunda to'g'ri. Men 50 yildan beri paxtachilik ilmiy tadqiqot institutida ishlasam, shuncha yildan beri bilamanki, bizani ilmiy dargohimizda bu ishlab chiqilgan fosfor bilan kaliyni solsanglar bu yuvilmaydi. U o'zi erish qiyin bo'ladigan fosfor. O'shani shudgor teviga mana opa aytdilar, shudgor teviga solsa juda yaxshi. Chunki o'sha paytga borib fosfor o'zini foydali tomoniga o'tadi, keyin o'simlik qabul qiladi. Agar uni masalan, hozir bitta narsani aytmoqchiman. Bular gapirganlardan keyin nima qildim? Hozir solamadim, lekin ekish bilan solaman deydi. Lekin ekish bilan emas. Birinchi mana baranovani qilamiz-ku. Erta bahorga nima? Solamagan bo'lsangiz, mana shu erta bahorga baranovani o'tkazib o'tgan vaqtingizda sovarishingiz kerak. Chunki u 2 oy, 3 oyning ichida o'sha o'simlik qabul qiladigan holatga keladi. O'shangacha sovarish kerak, lekin bu hozir shuni qilish kerak deyotgan yo'q. Hali mana 50%, 40% shudgor bo'lmagan joyga solish kerak, to'xtatish kerak. Ba'zi men bitta narsa aytmoqchimanki, hali ham bo'lsa hokimiyat tomonidan, boshqa tomonidan shudgorlashni o'tkiz, tezroq plan bergin degan gaplar ham bor hozir ham. Hozir ham bor shu narsa. O'sha shudgorni qanaqa o'tkazyapsan, sifatlimi, dori soldingmi deb so'rash o'rniga tezroq planni qancha gektar shudgor o'tkazing deb svotka berishadi faqat. Yer shudgor qilib bo'lindi degan gap rahbar uchun himoya. Yo, endi u himoyani o'ylash kerak edi, keyingi yilga hosil nima bo'ladi deb o'ylash kerak. Demoqchimizki, muhtaram bizni tinglab turgan tuman hokimlari, mutasaddilari, sohaga daxldor rahbarlar shudgor qilish masalasi emas, shudgordan oldin qilinadigan ishlarni sifati haqida, uni darajasi haqida so'z ketyapti ayni paytda. Demak, Berizopa, yana bitta narsani aytmoqchiman. Bu kuzgi shudgorni yaxshi sifatli o'tkazish oktyabr-noyabr oyida bo'ladi. Asosiy vaqti. O'sha paytda o'tkazsa, begona o'tlar 50-60% ni kamaytirish mumkin. Uni ham bo'lsa, chimqirqa qo'yib va hali 2 yarim sinf pluglar ishlab chiqqan bizani insaymemlar, o'shani hozir hammasi nima shudgor paytida tezroq o'tkazish uchun yoki haligi nima salarkani kechirasizlar kamroq ishlatish uchun haligi chimqirqani olib tashlaymizda chala shudgor qilamiz. Sifatsiz shudgor o'tkazadi. Shuni sifatida ko'p joylar hozir o't bosib ketgan. Men o'zim ko'rib kelib juda bizani madaniyat, dehqonchilik madaniyatimizni ko'tarish o'rniga o't bostirib yotamiz. Shuni hisobiga biz qancha hosil yo'qotyapmiz, qancha o'g'itni bekorga yeb ketyapti o'sha begona o'tlar. Uni hech kim hisobga olmayapti. O'shancha aytmoqchiman, o'rtoqlar borgan joyimda ham aytaman, 5-6 litr salarkanni iqtisod qilaman deb shudgorni bunaqa o'tkazmanglar. O'sha har bir viloyat uchun o'zini shudgor chuqurligi bor. Bir xil aytaki chuqurroq haydash kerak, ya'ni 60-70 haligi nima? Yo'q, o'rtoqlar. O'sha 30 santimetr shudgor tavsiya berilganmi? Paxtachilik ilmiy tadqiqotingiz. O'shani o'tkazildi, lekin 3-4 yilda bir marta haligi podoshva deymiz, o'zbekchasi haligi nima bo'lib qoladi? Bir xil haydagandan keyin yer tevi qattiq bo'lib qoladi. O'shani bir marta 3-4 yilda 50 santimetrgacha yumshatish borish kerak.
Şu narsalarga agar amal qilinsa, mana oxirgi 30 yilda shunga amal qilmay qo'yildi. Ayniqsa o'g'itlarga. Shuning uchun hammayog'i hozir gumus, ani men bir marta shunmayiz deb aytdim. Gumus pasayib ketgan, chirindi yo'q hozir. Yashang. Turpog'imiz. Endi mana hozir sizni fermerlaringizdan bora berdi. Qani kim bor? Mikrofonni olingda aka. Bitta savolimga javob berib keting. Mutaxassisingiz kim? O'zingizni tanishtiring. O'zim Beshariq tumanidan G'ayratjon Alifxo'ja rahbariman. Ismim Orif G'ayratjon. Agronommisiz? Yo'q. Kim? Texnik mexanikman. Mexanik. Texnik mexanik. Tajribangizda hozir aytilayotgan gaplar biror yilda qo'llanganmi, qilinganmi? Eshitib siz uchun yangilik bo'layaptimi yoki? Yo'q, yo'q, qo'llanmagan bu narsalar. Qilingan, ha? Hammasi qilingan. Xo'p. Necha gektar maydoningiz haydalgan yoki haydalmagan? Hozirgi kunda 90% un olganda. Dori berilganmi? Ya'ni mineral o'g'it. Yo'q, men o'g'it berganim yo'q. Masalan, o'tgan safar ular borishdi, nima aka opalar ham borgan tumanimizga, o'sha yerda uchrashuv o'tkazishdi. Uchrashuvda bizga xuddi hozirgi aytgan gaplar, o'sha albatta haydovdan oldin solinishi kerak bo'lgan o'g'itlar shular aytildi. Undan oldingi jarayonlarda shudigorga qachon tayyor bo'luvdi yeringiz? Qaysi oyda? Shudigorga paxta to'ygandan keyin tayyor bo'ladi. Qachon edi o'sha? O'sha oyi noyabrda 15-dan. Noyabrda 15-ida. Shu. Noyabrda 15-i paytiga kelayotgan paytida yerga mineral o'g'it berishim kerak degan fikr bormidi, yo'qmidi? Xolis aytsam. Bor, menda bor edi, men faqat go'ng solaman. Faqat go'ng solasiz. Mahalliy o'g'it. Qancha tonna solasiz? Qancha tonna? O'zingizni maydoningizga yetadimi? Yetadi. O'zimda chorvam borda. Xo'p, yaxshi. Qancha sentnerdan oldingiz mana shu 22 yildi kuzida hosildi? 40 sentner oldim deydi. Paxtadan. Paxtadan. 40 sentnerdan paxta oldim. Necha gektar maydoningiz bor edi? 49 gektardan. 190 5 tonna, 96 tonna paxta sotdim. Hozirgi kunda aytaman. Yaxshi. Ana shu 49 gektar maydonga hozir ham o'sha go'ng solib bo'ldingiz, solib haydadingizmi yoki 90%ga soldim, 10% soldim. 90%ga soldingiz. Yaxshi. Bular aytayotgan mineral o'g'itlarini biror o'sha davomida, vegetatsion davrida berasizmi, bermaysizmi? Uni men asosan birjadan olaman, ulardan o'g'it olmayman. O'zingiz olasiz. Klassadan o'g'it olmayman men. Shartnomangiz yo'q vaqtda. Shartnoma birjadan o'g'it olaman. Xo'p. O'z hisobimdan birjadan olaman, o'zimga jamg'arib qo'yaman. O'zim xohlagan kerak bo'lgan paytda solaman shuni. Yaxshi, rahmat. Uzr, ayni lahzalarda reklama vaqti ekan bizni kanalimizda. Undan so'ng fikrimizni davom ettiramiz. O'tiring. Muhtaram do'stlar, siz O'zbekiston telekanalida Agro innovatsiya talk show'sini tomosha qilyapsiz. Demak, bugungi mavzuimiz asosan paxtachilik bilan bog'liq muammolarni, yutuqlarni, yechimlarni ilmiy innovatsion yo'l bilan yetishga, boyitishga bag'ishlangan qisqa qilib aytadigan bo'lsak, demak, shu sohada olimlar, fermerlar, klasterlar ishtirok etyapti bugungi dasturimizda. Ayni lahzalarda O'rta Chirchiqdan kelgan fermerimizga so'z bermoqchimiz. Eshiting, bu juda qiziq, chunki u kishi reklama vaqtida qiziq-qiziq ma'lumotlarni berishga harakat qildi. Bilga baham ko'ramiz. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum. Mening ismim Shuhrat Ahmedov. Demak, O'rta Chirchiq tumanidagi Madonis hozir fermer xo'jaligi, hozir Madonis Diamond urug'chilik xususiy korxonasiga aylanganmiz. 800 gektar yerimiz bor. Hozirgi demak muloqotdan shu narsa ma'lum bo'ldiki, bir savollarda bu klasterlarimiz bilan fermerlar o'rtasidagi munosabatga ozgina men urg'u berib ketmoqchiman. Marhamat. Sababi hozir mineral o'g'itni umuman agrotexnik tadbirni amalga oshirishda birinchi navbatda moliya kerak. Moliya bu fermerlarni moliyalashtirish vazirlar mahkamasi qarori bilan klasterlar tomonidan amalga oshirilishi kerak. Lekin hozirgi kunda bular mineral o'g'itni yoki yoqilg'i moliyalash materiallarini yetkazib berish bo'yniga ham olmagan. Sababi bular moliyalashtirish kerak. Shu moliyalashtirish bo'lmaganligi uchun fermerlarimiz aksariyati o'zi ham sotib olish imkoniyati yo'q. Haqiqatda boshqa klasterimiz vakili ham to'g'ri aytdi. Bizda demak o'zimizda ishlab chiqariladigan fosfor o'g'itlar yetishmaydi, kam ishlab chiqariladi. Maydonimizga nisbatan klasterlar agar imkoniyati bo'lsa chetdan olib yetkazib bergani juda ma'qul bo'lardi. Shuning uchun mana shunaqa holatlar hozirgi kunda bo'lyapti. Endi
Yani mümkün mü? Ben başka savol bermoqchidim sizga. Demek 800 gektar maydonda 350 gektarı da paxta dediniz. Paxta yetishtiradi. Qaysi nav ekiladi? Biz demek mana avtor Sultan navining avtori Shodmon aka bilan birgalikda hamkorlikda ishlab 3-chi yil ekishimiz. Sultan navini. Qanchadan hosil oldingiz? O'rtacha hosildorligimiz biz endi terib olingan hosilni aytamiz 37 sentlarga to'g'ri keldi. Urug'chilik bo'lgani uchun. Urug'chilik bo'lganligi uchun emas. Sababi yog'ingarchiligida boshlanib ketdi. Qolgan paxtani termadik sababi. Sultan navini vegetatsion davri qancha o'zi? Yo, u 125, 127 kunga boradi. Qaysi oyda ekkandingiz? Aprel oyida ekan biz. Lekin baribir kunlarning issiq bo'lishi yozlar oylarda yoki bahordagi salqin bo'lishi, kuzdagi 2-3 buyilgi holatda sentyabrda salqin kelishi paxtaga negativ ta'sir qilish. 37 sentnerdan hosil oldingiz-a? Oldik. Uruq sara kafolatlangan bo'ldimi? Xuddi o'shanday urug' bo'ldi. Biz O'zbekistonda birinchi xususiy urug'chilik tashkil bo'lgan, tashkil qilingan urug'chilik korxonasi bor, Semruh agro adashmasam, hozir Jizzax viloyatidan biz ularga oldindan pulni to'lab, 100% to'lab, Sultan navining elita urug' avlodini, avlodli urug'ini olib kelib ekkanmiz. Klaster bilan shartnoma qilmasdan o'zimizning mablag'larimiz hisobidan, ya'ni davlatni mablag'siz qilib yetishtirganmiz. Qancha urug' oldingiz, sara urug'? Sara urug' 8 tonna olganmiz. 350 gektarga o'rtacha 22 kilodan ekamiz. Har yili 18-20 kilo, 2 kilo atrofida ekamiz. Sizlarga 8 tonna o'zi qancha maydonga yetadi? Shu 350 gektarimizga yetadi. Bo'ldi. Boshqa yo'q-a? Yo'q, u undan olgan urug'imiz shu. Lekin biz o'zimiz yetishtirgan mana hosilimizdan hosil bo'ladigan qariyb 200 tonna urug' bo'ladi. Shoshmang. Siz Sultan navidan 8 tonna urug' oldim deyapsiz-a? Yo'q, yo'q. 8 tonna urug'lik chigitni olib kelib ekdim. Olib kelib ekdingiz. Ekkanimdan keyin 464 tonna shundan mana 464 tonna urug'lik paxta oldim. Paxta oldingiz, urug' qancha bo'ldi? Urug' 200 tonna chigit olinadi, urug'lik chigit. Yaxshi. Urug'lik chigitni 200 tonnani olganingizdan keyin taxminan o'shani Toshkent viloyatiga sotasizmi yoki bo'lmasa kim talabgor bo'lsa o'shanga berasizmi? Kim talabgor bo'lsa o'shanga beramiz. Birinchi navbatda Toshkent viloyatiga beriladi. Ham birinchidan qulay, yaqin fermerlarimizga qulayroq, yaqinroq bo'lganligi uchun. Endi to'g'risini aytadigan bo'lsak, biz olimlar bilan mana paxtachilik kengash tashkil bo'lgandan keyin yoki undan ham oldin genomika institutining olimlari bilan boshqa o'sha paxta navini yaratuvchi olimlar bilan ishlaganmiz. Undan tashqari tuproqshunosi institutiga va paxtachilik institutiga olimlar bilan ham albatta muloqotda ko'p bo'lamiz. Undan tashqari xususiy korxonalar bor, kimyovuz, bioinnovatika degan. O'shandagi mutaxassislar bilan birgalikda ishlab, hozir agrotexnik tadbirlarni amalga oshiryapmiz. Shu yerda bir qiziq narsani aytmoqchiman. Haqiqatan amafos yoki fosforli o'g'itni endi turlari ko'p. Fosforli o'g'itni o'sha tavsiyaga asosan kuzda berilish kerak. Bir qismi ekishdan oldin opamiz to'g'ri aytdilar, yer tayyorlash boshlaganimizda bersak, o'sha fosfor yog'itlarini maksimal darajada o'simlik o'ziga o'zlashtirish holatiga keladi. Endi yana bitta narsa qiziq joyi shundaki, men bir apparat bor edi, ya'ni Stenon degan bu Avstriyani tuproqni analiz qilib beradigan asbobida o'lchaganimda dalani o'zida shunda taxminan 10 minut daqiqa bir 10 gektarli maydonda 1 soat vaqtda 100% tahlil qilish imkoniyati bor. Keling, o'zingiz dalangizda tahlil qilganingizda sharoit qanaqa, tuproq qanaqa? Men shuni aytmoqchi bo'ldimki, mana bizdagi demak, fosforni, ya'ni o'zlashmay qolgan fosforni tuproqdagi tarkibi juda katta ekan. Nima desa, men 20 yildan beri fosforli o'g'itni kandasiz har ham paxtaga, ham g'allaga beraman. O'sha faqat fosfor, amafos bilan ishlayman. O'rtacha 150-200 kilo fizik holda beraman. Shuning uchun biz o'lchaganimizda shu narsani ma'lum bo'ldiki, o'zlashtirilmagan fosfor ko'p ekan. Demak, nima qilishimiz kerak? Fosforni o'zlashtiriladigan holatga keltirish uchun biz mikrobiologik o'g'itlardan foydalanadigan bo'ldik. Bu degani o'sha mikrobiologik o'g'itlardan mana Bioinnovatik kompaniyasining Organitp yoki Kimyo Uzi Finish degan adashmasam finishida shu
mikrobiyologik o'g'itlardan foydalanamiz. U tarkibida Bacillus mega demak bakteriyalari bor. O'sha fosforni o'simlik o'zlashtiradigan holatga keltiradi. Yaxshi, bir lahza. Bizning dasturimizda olimlarimiz aynan siz aytayotgan mineral o'g'itlarni, kimyoviy o'g'itlarni yillar davomida qo'llagandan keyin erib, singib yerga ketmasligi uchun, ketgani singib to'xtab qolgani uchun yerni strukturasini, tuproq strukturasini buzayotganligini aytishgan edi. Va endi qanchalik bu to'g'ri siz hozir organik o'g'itlarni qo'shib ishlov beryapmiz deyapsiz. Natijasi qanaqa ekan? Olimlarning tavsiyasiga binoan qilayotgan bo'lsangiz kerak albatta. Albatta. Olimi endi biz men o'zi asl iqtisodchi bo'lganligim uchun biz soha mutaxassislari bilan ishlaymiz. Nega desangiz, soha mutaxassislari shunga o'qigan o'z nomi bilan har yili hamkorlik qiladi. Hamkorlik qilamiz. Endi bu tuproqdagi mineral o'g'itni bermasak, hosil yuqori hosil ololmasligimiz u hammaga ayon. Misol uchun mana mahalliy go'ng to'g'risida ham aytildi. To'g'ri, mahalliy go'ng berilish kerak, lekin agar biz 200 kg amofos tarkibidagi fosforga yetkazish uchun gektariga kamida 30 tonna chirigan o'g'it berishimiz kerak, mahalliy o'g'it berishimiz kerak. Yaxshi, bir lahza. Mikrofon oling qo'lingizga. Aka, siz qaysi nav ekkandingiz? 40 sentdan oldim dediniz. Men bu yil Namangan 77 navini ekkanman. 77 na. Tamam. Sifati, tola sifati qanaqa edi? Tola sifati yaxshi. Endi faqat go'ng bo'lsa-da unda. Yo'q, yo'q, yo'q. Sifat qanaqa? Sifati yaxshi. Yaxshimi yo olaymi qanaqa? Oliy, oliy. Hammasini topshirdingiz-a? Ha, birinchi sotdim shuni. Hammasi. Rahmat, o'tiring. Endi bitta masala. Siz 37 sentnerdan hosil oldim deyapsiz-a? O'g'it urug'chilik bo'lgani uchun olgansiz o'shancha. To'g'rimi? Agar urug'chilikka ixtisoslashmagan, oddiy siz bilan hamkorlik qilayotgan mijozlaringiz, ya'ni fermerlaringizga berayotgan bo'lsangiz, Sulton navini ular dalasida xomashyo sifatida yig'ishtirib olayotgan paytida eng yuqori olgan hosili qanchagacha borayotganini xabaringiz bormi yo'qmi? Yo'q, xabarim bor. Qanchadan ekan? Mana hammasi nimaga bog'liq? Tuproq iqlim sharoitiga kelib chiqib, qaysi hududda joylashganligi, suv bilan ta'minlash va hokazo. Keling, yuqorisi bilan pastini ayting. Lekin 44-45 sentner olgan fermerlar ham bor, 27-60 sentner, 27-30 sentner olganlar ham bor Sulton navidan. Sulton navini. Da, Sulton navini bir xususiyati shunaqa edi. Biz u issiqlikka chidamliroq nazarimda, mani. Salqinroq havoda yaxshi bo'ladimi? Yo'q, issiqqa chidamli. Ha, chidamli. Chidamli, ya'ni agar suvni ozgina kechiktirib beradigan bo'lsangiz ham u o'zini hosil elementini to'kib olmaydi. Shu yaxshi. Mana shunaqa fikrga keldim. Yaxshi, rahmat. Mana hozir hamma gaplarni eshitdingiz. Sabringiz chidamay ketyapti. Sizni tajribangiz qanaqa-yu, bugungi gaplardan keyingi taklifingiz qanaqa? Men mana shu hozirgi bo'lgan hamma holatga o'zimni to'ldirmoqchi bo'lgan qismlarim bor, deb ketaman. Bir Andijon viloyati Shahrixon tumanida Nazar Mahram Oltinbek fermer xo'jaligini boshlaganman. Bizning fermer xo'jaligimiz 2021 yilda klasterlar bilan shartnoma qilmadik. Bir nechta fermer ixtiyoriy birlashuv asosida Shahrixonda Prezident orzusi nomli agrokooperatsiya tashkil qildik. Kooperatsiya a'zolari qancha bo'ldi? 15 ta fermer xo'jaligi dastlabki yilda. Dastlabki. Demak, bu yil. Bu yil endi 2023 yilga yana ham ko'payadi. Nega ko'payadi deb o'ylaysiz? Sababi kooperatsiyada qanday tushuntirsam bo'ladi? Fermerga juda katta imkoniyatlar bor. Fermer birinchi o'rinda o'zini yetishtirgan mahsulotini birjada sotishi mumkin bo'ladi. Klaster bilan hali nima deydi? Sporlashmaydi. Tortishmaydi. Tortishmaydi. Biz shunday tashkil qildikki, kooperatsiyani haqiqiy qonuniy bo'ldi. Biz hammaga tushuntirdik. Bu tashkil bo'lganda ta'sischi bo'ladi-da, ta'sischining ulushi bo'lish kerak. Boshida hammasiga 30 milliondan o'zlari kelishdi, nimalar 30 milliondan pul qo'yildi. Pul yig'ildi. Men 30 milliondan pul yig'ilgandan keyin hisob raqamiga tushirdik kooperatsiyamizga. Men 2 vagonga dori olishimizga yetmayapti turdi, men o'zim ko'proq qo'yib yubordim. 521 million mablag' jamladik va shu jamg'argan mablag'imizni hisobimizga birjada qatnashib mineral o'g'itlar oldik.
u birinchi qo'ldan. Unaqa oshishcha tepasida ustamasi yo'q. To'g'ridan to'g'ri berishdan oldi. To'g'ridan to'g'ri oldi-da, bo'yga xarajatlari bor. Temir yo'l xarajati, broker xarajati, shu xarajatlarni shularni qo'shib turib berdik. Unaqa oshib ketmadi. 20 ming, 30 ming qopiga klasterlar tarqatayotganiga qaraganda arzonroq bo'ldi. Xo'p. Bu holatlar ko'p fermerlarga ma'qul tushdi. Chunki har bir nimadan iqtisod qilgandan keyin u xarajat kamaytirish kerak-da fermer ham. Kerak bo'lsa, xarajat kamaytirish ishchilarining ish haqini ko'paytirish kerak. Ha deb endi hali ishchilari arzimagan narsa yurmaslik kerak-da. U uni ham bola chaqasi bor, ko'proq daromad qilish kerak yurgan odam. Endi ana shu 15 ta fermer xo'jaligida siz aytayotgan daromad qilaman deb ishlab yurgan odamlarning soni qancha edi? Men o'zimni fermer xo'jaligim misolida aytadigan bo'lsam, 54 gektarga paxta ekaman. Qancha ishchingiz bor edi? 40 ta ishchim bor. To'rtta traktorchim bor, to'rtta suvchim bor, qolgani ishchilar. Demak, jami 40 ta. Endi bular mavsumiy ishchilar hisoblanadimi? Mavsumiy ishchilar. Nechchi oy ishlaydi sizlar? Bular erta bahor shu dalada ishlash imkoniyati tug'ilgan paytdan boshlab dalaga chiqaramiz. Toki paxta terim tugaguncha. Tugay, avgustda ish tugaydi. Avgustda ish tugaydi. Avgustda chikankalar bo'ladi, tugaydi. Boringki, paxta boshlangungacha, paxta 10 sentyabrdan 20 shu paytgacha dam oladi. Terimda ham ishtirok etadimi? Terimda ham ishtirok etadimi? Ha, terimda albatta ishtirok etadi. Yaxshi. Endi xolis bitta gap ayting. 15 ta fermerni birlashtiribsiz. O'zingizni misolingizda ayta qoling yaxshisi. Ishchilaringizni manfaatdorligi boshqa fermer xo'jaliklariga nisbatan ko'nglini ko'taradigan, ehtiyojini qondiradigan darajada bo'ldimi? Bu yil biz hozir paxtani ekdik, hosillarimizni yig'dik. Biz haligi nima desam bo'ladi, boqimanda bo'lmagan holatda yetishtirdik. Davlatdan kredit olmadik. Xo'p. O'zimiz mablag'ga yetishtirdik. Imkoniyatlardan foydalandik. O'zimiz imkoniyat darajasidan g'alladan bo'shagan maydonga ekkan mahsulotlarimizni sotib terimga berdik. Umuman boqimanda emas, faqat o'zimiz mablag' hisobiga. Ichki imkoniyatlardan foydalangan holda ishchi xizmatchilarni ta'minlash, kerakli xarajatlarni qoplash bilan shug'ullandinglar. Shug'ullandik. Ishchilar ham rozi bo'ldimi? Albatta rozi bo'ldi. Avvalambor birinchi yilga qiyincha qiyin bo'ldi. Endi yangi tashkil bo'lgan, men ishchilarimni nima desam bo'ladi, tushuntirib, birgalikda yetalashga, harakat qilishga tushuntirdim. Ular tushundi, ishlashdi. Bu yilgi kunda hozir 3 ta 446 tonna paxtani bunt qilib bosib qo'ydik. Biz bu paxtani Qishloq xo'jalik vazirligi e'lon qilgan minimal narxga nisbatan 20% rentabel bilan chiqishligimiz uchun 12 ming so'mdan shot faktura yozdik. Biz ishlarimizga tushirdik. Oldin kolxoz davrida ishlaganda hammasi 6 oylik atchoti bo'lar edi. Hammasiga tushuntirdim. Xudo xolasa biz tolani alohida sotamiz. Ishlaganlaringdan tashqari qilingan daromadimizdan sizlarga manfaatdor bo'lasizlar degan gapni gapirdim. Qo'shimcha pul beriladi demak. Qo'shimcha pul beramiz endi. Sodda qilib tushuntiraylik. Endi mana shu usulni qo'llabsiz. Birinchi bosqichdan o'tdinglar. O'tdik. Hisob kitob hali oxiriga yetgani yo'q. Yo'q, oxiriga yetgani. Ya'ni tolani sotib pulga aylantirganingiz yo'q, to'g'rimi? Mana shu jarayonga qancha vaqt kerak bo'ladi pulga aylantirishingiz uchun? Pulga aylantirishimizga endi hozir bir nechta klasterlar bilan gaplashganmiz. Klasterlar o'zlarining paxtalarini shu zavodda qayta ishlab olsa, bo'shasa, biznikini ham yig'dirib beradigan bo'lgan. Biz qonunda belgilangan to'g'ridan-to'g'ri birjaga qo'yishimiz mumkin yoki to'g'ridan-to'g'ri shartnoma bilan sotishimiz ham mumkin. To'g'ri. Bizga hozir nihoyatda ko'p qo'ng'iroq bo'lyapti. Ming afsuski, muhtaram tomoshabinlar, hozir javob bera olmaymiz. Bizni tinglab turing. Ko'rsatuv so'ngidan so'ng biz fikrlarimizni siz bilan alohida o'rtoqlashamiz. Endi bitta savol paydo bo'ldi menda. Mabodo 15 ta fermer 23 yilda, ya'ni kelgusi qishloq xo'jalik yilida nechtaga aylanishi mumkin yana? Talabgorlar bormi? Albatta, talabgorlar juda ko'p. Hozir biz bu yil 2023 yil kooperatsiya bilan fermer xo'jaliklari o'rtasidagi shartnomani ishlab chiqdik, namunaviyini. Sharxon fermerlar kanaliga tashab qo'ydik. O'rganinglar. Qaysi bandida qaysi punktda sizlarga noto'g'ri bo'lsa, to'g'ri kelmasa, fikrlaringizni bildiringlar, o'zgartiramiz dedik. Shartnomamizni shunday qildikki, hali fermerlarga qanday desam bo'ladi, qiziqish bo'lsin. Avvalambor har bitta yerda o'zini bal baniteti borda. Bu bal baniteti juda o'zgartirish qiyin narsa. Qachonki uzoq yillar davomida ishlaganda, ya'ni ko'p bal banitetini ko'tarish mumkin. Uni tushunamiz. Endi vaqtimiz nuqtai nazaridan asosiy gaplarni aytaylik. Mana shu yigit so'z so'rayapti.
iştirakçımız. Ularının sözünü eşteliydi. Eğer yine savallarınız var sizge hali. Merhamet, özü tanıştırıvarın. Assalamu alaikum. Merhamet, özü tanıştırın. Surxondaryo viloyati Sherobod tumanidan Surxondaryo agroxizmat paxta to'qimachilik klasteridanman. Klaster vakiliman. İsminiz? Alisherman, Alisher Quvatovman. Alisherbek, qanaqa taklifingiz, savolingiz, fikringiz? Hozir menda bütün şu mana shu klasterlarda bo'lib turgan muammo hozir bu kishi ko'tardilar. Bir narsani aytmoqchiman. Klaster fermerlar bilan futures shartnomasi asosida paxta sotib olish uchun 4 tomonlama bitim tuzgan. Qishloq xo'jalik vazirligida. Vazirlar mahkamasi, qishloq xo'jalik vazirligi, viloyat hokimiyati hamda klaster. Ana shu bitimni oxirida klasterga majburiyat yuklatilgan. Ya'ni bu investitsion majburiyat. Mana shu 4 yil davomida biz toladan to tayyor mahsulot ishlab chiqarish. Bu juda og'ir ish. Buni klasterlar biladi faqat. Ana endi ikkinchi bandi bor uni. Bu mahsulotni eksport qilish. Bu undan ham og'ir narsa. Brendni jahon bozoriga olib chiqish. Uchinchi bandi biz doimiy ishchi o'rni yaratganmiz. Hozirgi vaqtda 2000 yaqin yaratganmiz. Bizda hozir mana shu butun ishlayapmiz nimada Telegramda shu axborot vositalari chiqib ketyapti. Kooperatsiya, kooperatsiya deb. Raqobatchi bo'lyapti deyshapti-da. Raqobat halol bo'lish kerak. Mana eshitib turibdi hozir butun mutasaddi xodimlar. Bizga yuklatilgan majburiyat kooperatsiyaga yuklatilsin. Yuk bir xil bo'lsin. Xo'p. Agar o'shandagina biz rozi bo'lamiz shu narsani berishga. Yaxshi. Bizga shuncha majburiyat qilib beryapti. Biz ertaga topshiryapmiz, u narsani ishchi o'rni yaratyapmiz, eksport qilyapmiz, lekin bizni paxtamiz olib ketsa, biz norozimiz bu narsada. Hurmatli boshlovchi. Marhamat, marhamat, fikringizni ayting. Albatta, hozir mana kooperatsiyaning faoliyatiga nisbatan e'tiroz bildirgandek bo'lyapti. Bu yerda bitta savolni masalan menga berdingiz deb hisoblaydigan bo'lsak, kooperatsiya tuzish uchun qanday ehtiyoj tug'ildi? Nima sababdan kooperatsiya tuzdingiz degan savol bo'ladigan bo'lsa, ana shu savolga javob berib ketingiz. Javob bermoqchiman. Avvalambor klasterlar bilan fermerlarning o'rtasidagi holatni tartibga soladigan narsa shartnoma. Shartnoma umuman fermerni foydasiga emas, faqat klasterlarning foydasiga yozilyapti. Bir tomonlama bo'lib ketyapti. Klasterlar shartnomaga quruq bilanlarga pechat bostirib oladi, xohlagan sentinerini qo'yadi, to'lovga kelganda xohlagan summasini qo'yishyapti. Minimal narx e'lon qilinyapti. 4633 ni prezidentimiz ashy 4633 qarori chiqqan, shunda minimal narx belgilashni qishloq xo'jalik vazirligiga belgilangan. Qishloq xo'jalik vazirligi yilda minimal narxni e'lon qiladi. E'lon qilgandan keyin bular faqat minimalda to'layapti. U minimalda to'lasa fermer xo'jalik qanaqa qilib rentabilida chiqadi? Fermer qanday qilib rivojlanadi? Biz e'tiroz bildirdik, 1-2 marta sudga klasterga sudga berdik, yutib ham oldik. Hozir ham mana sud prosesi ketyapti. 2021 yildagi shartnoma bo'yicha shartnomani haqiqiy emasini topish va buni oqibatini qo'llash haqida. Bugungi kungacha mana hozir klasterlar to'g'risida gapiradigan bo'lsam, hech qaysi bir klaster shartnomaga ali fermer bilan o'zaro bitta stol ustida o'tirib shartnoma qilish kerakda. Shartnoma fuqarolik kodeksining 350-chi talabi bo'yicha erkin tuzilish kerak. Bu yerda erkin shartnoma tuzilmayapti. Ayrim balkim biror bir ayrim emas. Mana o'zimizning Shahrixondagi Saxovat tekis degan klasterimiz bor. Klasterimiz bor. Taklifini eshitaylik. Ha. Marhamat. Klasterimiz bor. Mana shu 2021-2022 da ham hali shartnomani olgani yo'q fermerlar. Shartnomani olmasa qanday qilib u bilan munosabat bo'lish mumkin? Kelgusi yil uchun qanday qilib u bilan shartnoma qiladi? Yaxshi. Hozir gapimni olib ketdim. Ayrim bir klasterlar balkim shu narsa qilayotgan, lekin buni butun haligi nimada klasterlarga hamma klasterlarga taalluqli emas. Uni tushunamiz. Sizga bitta savolim bor. Shartnoma, shartnoma yuridik shaxs jihatdan ikkita bajarganmiz bir amalda. Aka qaray, ikkita yuridik shaxsdan ikkita kelishilgan holda shartnoma tuziladi aka. Siz hech qachon kelishilgan bizda hamma narsa. Sizning shartnomangizda prezidentning 4633 qarorining 3-chi bandi shartnoma shartlarida inobatga olinadi degan so'z yozganmisiz? Shartnomangizda bormi? Shartnoma rozi ismida yo'q narsa bandilik. Lekin sizda bo'lishi kerak, muloqotga kelyapsiz. Siz shartnomani minimal narxda to'layapsizmi yoki minimaldan srednisini hisob qilyapsizmi? Bizda o'sha tavsiya etilgan narx bo'yicha beriladi. Oldin kelsa Moliya vazirligi tarafidan belgilab beriladi, o'sha bo'yicha to'langan. Yo'q, minimal narx tavsiya demang, chunki e'lon qilayotganda minimal narx deb e'lon qilyapti. O'shundan pasayib ketmasin deyapti. Fermer
Planını bajargan, planını bajarganiga biz qo'shimcha rashti beryapsiz. Yo'q, qo'shimcha ham bermayapsiz. To'lab beryapsiz shuni masalan. Xo'p, mikrofon bering, fikrini aytsin bular. Bu fermerimizni eshitaylik-chi. Xususiy korxona rahbari. Klasterimiz raqobat to'g'risida aytdilar. Bizga qo'yilgan, demak, talablar kooperatsiyaga ham qo'yilsin deyapti. Lekin respublikamizda paxta to'qimachilik bilan paxtachilik bilan emas, to'qimachilik bilan shug'ullanadigan, ipkalava chiqaradigan 1 million 300 mingdan ortiq tonna tolani ishlab chiqaradigan bizda resurslarimiz bor. Ular klaster bo'lmasdan turib, ularga tola qayerdan olyapti? O'sha kooperatsiyani, o'sha ichki bozorimizdagi o'sha kalava ipi bor zavodlar, fabrikalar bulardan kooperatsiyalardan sotib oladi yoki sizdan sotib olishi mumkin agar sizda ortiqcha bo'lsa. Bizda ko'pchilikda 80-90% o'zini ishlab chiqaradigan hajmidan ko'proq tola ishlab chiqaryapti. Uni sotyapti-ku ichki bozorga. Mana teng raqobatlik deganda ularga ham shu raqobatni qo'yishimiz kerak. O'shanaqa qo'yishimiz kerak. Kooperatsiyami, har xil usulda bo'lishi kerak. O'shanda raqobat bo'ladi. To'g'ri gapirasiz. Ashi yeri yo'q nimalar bor-da? O'sha kooperatsiya klaster bo'lmagan. Da, fabrikalar bor. Ular ham to'la olish kerak. Sizlardan sotib olsa klasterlar. Ular kooperatsiyadan sotib olsin. Endi bitta narsani xolis aytib ketaylik. Mana shunday bahslarda qonunchilik yoki qonunlarimizni ishlash jarayoniga fermerlarimizni, klasterlarimizni kirib kelayotganligini qutlashimiz kerak. Qachonki qonunlarga tayanib faoliyat yuritar ekan u klaster bo'ladimi, deylik, kooperatsiya bo'ladimi yoki oddiy fermer xo'jaligimi qonunlar bilan, shartnomalar bilan, hujjatlar bilan ishlasakgina biz muvaffaqiyatlarimizga bosqichma bosqich erishib boramiz degan bir fikr kelyapti-da hozir bularni fikridan keyin. Muhim narsani aytib o'tdilar, mana kooperatsiya tashkil qilgan, demak, anaqamiz, kollegamiz. Eng muhim narsa aytish kerak. Klasterlarga davlat tomonidan juda katta yordam berilyapti. Budjetdan 2 yil muddatga kredit ajratilyapti. Past foizda imtiyozli kredit. Lekin bular hozir davlat byudjetidan bir so'm pul olmasdan, mablag'da arzon kredit olmasdan, o'zini mablag'idan qilingan yetishtirgan hosilni o'zi yetishtirgan bo'lsa, ablarga qarsakchalik olqishlashimiz kerak to'g'ri. Endi men so'ramoqchi bo'lgan gap shu ediki, shu bu aka ismingiz kim edi? Ilohiddin. Ilohiddin akadan so'ramoqchi bo'lgan gapim shu ediki, mabodo bu yilga, ya'ni kelasi yilga, 23-yilga ko'payadigan bo'lsa jamoangiz qayta ishlash korxonasini tuzish bilan bog'liq, ya'ni tolani qayta ishlash masalasini nazarda tutyapman. Hali siz aytdingizki, tolani yig' paxtani yig'dik, korxona bo'shasa, qilib olamiz deyapsiz. Albatta. Kichikroq sizni, ya'ni deylik, boringki 1000 tonna yoki 10000 tonna tola paxtani qayta ishlaydigan, misol uchun kichikroq korxonani qurish niyatlaringiz bormi demoqchi. Albatta, niyatimiz bor. Bitta narsani ta'kidlab o'tishim kerak. Mana prezidentning 308-chi qarori chiqdi. 308-chi qarorda O'zbekiston Respublikasida paxtachilik kengashi tashkil bo'ldi. Kengashga Ibrohim Yo'lchiyev rais etib tayinlandi. Bir necha marotaba bizni taklif qilindi, shu joyga keldik. Bizni kooperatsiyamiz ham shu xususiy urug'chilikka o'tdi. Mana kecha yaqinda Shuhrat aka, Bunyod akamlar borib bizni jamg'argan paxtalarimizni ko'rdi, o'zlarining tavsiyalarini berdi. Biz kelajakda albatta shunday liniyani qo'ymoqchimiz. Nafaqat liniya, biz tushizlantiradigan, doralaydigan, uni upakovka qiladigan nimalarni ham tashkil qilmoqchimiz. Birinchi, demak, ishlov berish jarayonlarini hammasini yaratmoqchimiz. Yaratmoqchimiz. Biz noldan qilyapmiz-da endi, albatta. Tushunarli. Demak, eng qiziq joyi sizning fikringizni hozir aytib o'tdingiz. Qo'shimcha davlatdan yoki bankdan bir ko'mak olmasdan ichki imkoniyatlarni ishga solgan holda yaratdik deyapsiz-da moliyaviy masalani. Mana shu birinchi yil tajribasida mana shu bosqichda o'tadingiz. Shundan jamoangiz hammasi qanoat hosil qildimi? Albatta, hammasi xursand. Ayniqsa traktorchilarim xursand bo'ldi. Paxta zavodga borsak, kechpay soat 5 ta borsak, ertalab chiqib kelar edi. Chunki bizda hozir sal svobodniy bo'ldi. Demak, kunduz kuni olib kelib, tezda. Yig'adigan joylaringiz bormidi, mavjud yoki? Yo'q,
joyimiz bor edi, joyimizni tashkil qildik. Endi albatta kengaytirish reja bor. Kengaytiramiz, kengaytirmasak bo'lmaydi. Agar ko'pchilik hozir menga chiqyapti, o'zimiz tumanimizdagi taxminan yana qancha odam bo'lishi mumkin? 60-70 ta yana qo'shilish arafasida turibdi. Ehtimoli bor, demak. Ehtimoli bor. Endi biz ham imkoniyatimiz darajasida nima qilamiz? Ularda yaxshi. Fikringiz bormi? Marhamat. Savolim bor. Mana shu 15 ta fermerda statistik ma'lumoti bo'yicha 3 yil ichida mana shu fermerlar hammasi planni bajarganmi? Savolim sizga shunday. Bajargan. Yashang. Men nima uchun aytayotganim, hozir bo'layotgan kooperatsiyalarda yaxshi fermerlarni o'ziga tortib olyapti-da. Bor, hozir bizning tumanda ham 10-15% fermerlarimiz 5 sentr, 10 sentrgacha olyapti. Shunaqa holatda bo'lib turibdi. Bor har xil nimalar. Ularni bo'lsa nima klassaga tashlab ketyapti. Shuni oqibatidan biz o'sha nimadan zarar ko'ryapmiz. Ertaga biz o'sha fermerdan biz ololmayapmiz nimasini. Chunki biz kredit olyapmiz, mulkimizni garovga qo'yib olyapmiz. Lekin fermerga berayotgan vaqtida uni hech narsa qo'yotgan yo'q, garovga qo'yotgan narsasi yo'q. Ertaga biz o'sha qarzdorlik kirib qolgandan keyin majburiy ijaraga berdik. Bizni nimamiz olib beringiz. Fermerning nomida na mulk bor, na puli bor, hech narsasi yo'q. Oxirgi oqibatda tayoq kelib bizni bo'ynimizga sinayapti. Mana shu uchun bizga klassaga alam qilyapti narsa. Haqiqatdan agar haqqoniy raqobat bo'lsa, halol bo'ladigan bo'lsa, majburiyat bir xil bo'lishi kerak. Biz shuncha ish o'rni yaratyapmizmi, shuncha eksport qilyapmizmi, shuncha investitsiya kiritayapmizmi? Bu oson narsa emas bu narsa. Har bittasi juda og'ir ish bu narsani. Klasterlar biladi bu narsani. Sotib olib turib, minimal narxga sotib olyapsiz-da, qaymog'ini ajratib olib turib, buyog'ini tashab qo'yish bu. Sizga bitta nima? Kimlik bu narsa kerak? Tahlil qilib beraman. Bir xil qilib olasiz bu narsaga. İltimos, men o'tgan yilgi bu klasterlar bo'yicha bitta narsani tahlil qilib bermoqchiman. O'tgan yili paxtani xuddi mana shu kunlarda 38 million 40 millionga chiqdi. Tovar, ichki tovar xomashyo birjasida 7 mingdan pul to'ladilaring, to'g'rimi? A, xomashyo sifatida bu 15 mingga to'g'ri keladi. Siz birga bir foyda qilyapsizlar. Buyumchi. Bilaman aka. Hozir 21 ming, 23 ming atrofida. Fikringiz bormi? Hozir bitta aytdik. Yo, mana. Hozir ham yaxshilar. 20 ming Hozirgi paytda priyaja narxi jahon bozoriga tushib ketganini bilasizmi? Sizga savol beryapman. Savolimga javob bering. Bu yil mana shu tushdi deyapsizlar. Bu ham suvni bo'lishi mumkin. Sizlar bu yil masalan qancha olsangiz, sizlar qanoatlantirgan fermerga qancha to'lamoqchi bo'lyapsizlar? Biz o'sha qishloq xo'jalik vazirligi tomonidan belgilangan 9800 o'sha tavsiya qilingan o'sha bo'yicha to'lanadi bizda nimada? Ya shuni to'lamoqchisizlar. Lekin o'tgan yil fermerlarga nisbatan nohaqlik qilganlarni tan olasizlarmi? Ilohdan aka. Haqlik deyilmaydi bu narsaga. Nima bo'ladi bo'lmasa? Ilohdan aka. Ilohdan aka. Avvalambor narxini kelishmasangiz u bu nafaqat qonun bilan islomiy tomondan ham harom bo'ladi. Ilohdan aka. Yaxshi. Fermerimizning fikri bor ekan, mikrofon beringda. Fermerimizning fikrini eshitaylik. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum. Andijon viloyati Bo'ston tumani Bahodir fermer xo'jaligini boshlig'i bo'laman. Onorboy ismim, familiyam Arab. Ozgina qo'shib. Men ikkita narsaga to'xtalmoqchiman. Birinchisi, shu dugonlash masalasida gapirib o'tildi, Abdug'afur. Ana shunga bitta yechilmagan masalaga oydinlik kiritib qo'yaman. Opa to'g'ri aytdi, haydovchi odatda oktyabr oxiri va noyabr oylarida biz shu kuzgi shu dugonlashni o'tkazishimiz kerak edi. Hali eskilarimiz gapi bor. Yer haydasang kuz hayda, kuz haydamasang yuz hayda. Kech haydalgan yerda sifati o'z-o'zidan loyga aylanadi, o'z-o'zidan kesak aylanadi, tuproqda strukturasida buzilish bo'ladi. Biz ancha narsani yo'qotamiz. Hozir bir qancha fermerlarimiz yillarni shu dugonlab ulgurdi. Ular omatini bersin. Kim kech qolgan bo'lsa, 23-yilda hosildan o'zi bir qism paxtani yo'qotdi hozirda o'zida. O'g'itlash va yoqilg'i masalalarida to'xtalmoqchiman. Paxtachilikda moliyalash odatda har yili fevral, mart oylarida boshlanadi. Ya'ni Moliya vazirligi qo'shilgan jamg'arma tomonidan paxtani yetishtirishni xarajatlarini qoplash uchun imtiyozli kredit berish o'sha bahor oylari qishda oxirida keladi. Taklifingizchi? Taklifim shu narsani shu deganlashni boshlashdan oldin boringki, oktyabr oyidan, boring noyabr oyidan berilishni boshlash kerak. Kelgusi yilda hosil uchun bu yildan boshlash kerak. Kelasi yilda sentyabrdan boshlash kerak. Odatda Abduqopir 2023 yilda hosiliga start o'zi noyabr oyida berilgan. Biz noyabr oyidan beri yillarni tayyorlash uchun 23 yil uchun ishlayapmiz. Yaxshi. Endi Shuhrat aka bitta yana bitta qo'shimcham bor. Hozir vaqtimiz chegaralanayotganligi uchun ming bor uzr so'rayman. Hozir biz gapirayotganimiz 125 ming gektar yerda bo'layotgan ishlar haqida gapiryapmiz, adashmasam. Mehmonlarimiz shu hududdan kelishgan. To'g'rimi asosan? Mana asosan. Asosan shu. Demak, biz kelgusi yilda ham mana shu 125 gektar maydondan olingan hosilni, 125 ming gektar maydondan olingan hosilni
bu yıl 22 yılda olganimizga qiyoslashimiz uchun olimlarimiz, vazirlik, mutasaddilar, sizlar ishtirokingizda demak joylarda hozir yig'inlar, seminarlar qilyapsizlar. 23 yılda qay darajada ko'tariladi hosildorlik? Yerda holati qanday bo'ladi? Mana opa aytib o'tdi, Lafiruz opa. Xo'p, mana siz aytayapsiz. Qachon moliyalashtirish kerak deb. Moliyalashtirish hali bir xalqda bir gap bor-ku. Hali hamma ishni qilgim keladi-yu, sarmoyam yo'q degan bir. Shu ma'noda fermerlarimizni sarmoyasi bo'lsagina mana kooperatsiyada ishlayotganlardek singari ishi bo'lar ekan demak. Hozir ming afsuski efir vaqtimiz chegaralanganligi uchun ko'rsatuvni yakunlashga to'g'ri kelyapti. Uzr so'rayman. Fikrlaringizni endi Shuhrat aka bitta narsaga aniqlik kiritib ketaylik, va'da berasiz, kelgusi dasturda yana bir mehmonlarni to'playsiz va muammolarni yana davom ettiramiz degan fikrdaman. Muhtaram do'stlar, siz O'zbekiston telekanalida Agrinos'ta talk show'sini tomosha qildingiz. Kelgusi dasturda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'ling.